Muhammad hayda, hayda tashla bo'ldi, halol. Uzun qishloqdan Muhammad polvonniki halol. Gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. Hayda mahkam bu. Hayda Hoji Akbar hayda. Tashla halol. Qayrog'ildan Hoji Akbar polvonniki halol. Gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. Hoji Akbar polvon gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. Rahmat. Hayda. Hayda Nuriddin tashla halol. Ipagidan Nuriddin polvon gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. Ipaklini polvoni Nuriddin polvon gilam usti hayda. Hayda Sardor polvon. Tashla halol. Tashla. Samadulla aka fermer qudalari nomidan 500 ming so'm solim kelgan. Beshkapadan Sardor polvon, Yalpoqtepadan Komil rais polvon ot yoli bilan gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. Rahmat, yashang. Hayda, hayda, hayda tashla. Kirding tashla, halol. Sho'rdi, qo'lingga sho'rdi. Beshkapadan Abdurahim polvonniki halol. Chepdan Sayfulla polvonni super 5 qashqasi bilan Beshkapadan Abdurahim polvon gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. Chepdan Sayfulla polvonni super 5 qashqasi bilan Beshkapadan Abdurahim polvon. Shtobdan Shahboz polvon O'ramasdan Qodir akani sharrasi bilan yakkalab halollab keldi. Bering, sog'lik bering Shahboz polvon. Hayda. Hayda tashla bo'ldi 2. Halol. G'oybotadan Yormamat polvonniki halol. Gilam usti 200 ming so'mga Bo'ston Shodmon Hojibovni Sherxoni bilan yakkalab halollab keldi. Gilam usti 200 ming so'm. G'oybatalik Yormamat polvon Bo'z Shodmon Hojibovimizni Sherxoni bilan mahkam bo'lasan tashla halol. Zoya. O'roq Boyjardan Zoir polvonniki halol. Gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. O'roq Boyjardan Zoir polvon gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. So'p qishloqdan Tugal Hojibovni xaloskori bilan